Emigrant. O'z vatanidan ko'chib ketuvchi shaxs lotinchadan. Immigrant. Boshqa bir davlatga kirib keluvchi shaxs bu ham lotinchadan. Impeachment. Inglizchadan davlatning oliy rahbarlarini qonuniy yo'l bilan o'z lavozimidan ozod etish. Okkupatsiya. Bir davlat boshqa bir davlatni bosib olishi lotinchadan. Lobby. Inglizchada dahliz degani asli parlamentga ta'sir o'tkazuvchi shaxslar. House. Yunonchadan tartibsizlik. Diaspora. Bu ham yunonchadan o'z vatanidan boshqa bir davlatda istiqomat qiluvchi jamoa. Inflyatsiya. Pulning xarid kuchining pasayishi lotinchadan. Devalvatsiya. Bu ham lotinchadan milliy valyutani xorijiy valyutalarga nisbatan qadri pasayishi. Protektorat. Bu ham lotinchadan kuchsiz davlat o'zining siyosiy boshqaruvini kuchli davlatga topshirishi, xuddi qadimgi vassal kabi. Demarkatsiya. Davlat o'zining hududini chiziqlar va to'siqlar bilan aniq qilib belgilashi.